Changamdan Deepal S07 ni tanishtiramiz. Videorolik davomida SL03 ni videorolik davomida tanishtirib o'tamiz. Naqd pulga, рассрочка ga, muddati to'lovda ham xarid qilishingiz mumkin. 1 yildan 5 yilgacha. S07 ni qorasidan azizlarimiz, hurmatli obunachilarimiz, mana Otabek aka bilan Changamni endi salon ichidan sizlarga tanishtirib o'tamiz. Zarli yana жемчуг li 3 слой краска bo'ladi, ham metali ham 70% нержавейка dan yasalgan. Chirish xususiyati yo'q bo'ladi. Motori boya aytib o'tganimdek, 1,5 атмосферный elektr motori ham, o'zini motori ham xuddi Motor shu значит joylashgan. Soatlari ham 4,5 litr benzin расход qiladi yuziga. Bu sedani, bu спортивный roq variant chiqqan, o'zi рамочный oyna chiqadi, ramkasi bo'ladi oynalarimiz, ikkitalik qalin, bu ham baquvvat oyna, uncha munchaga zarar yetmaydi oyna. Zavodi 1867-yildan beri faoliyat yuritadi. Ya'ni dunyo bo'yicha уже 2 asrga yaqinlashish bilan ishlatgan ekan. Rullari электрический rul bo'ladi, 360 kamera hamda 540 gradus kameralar bilan ham jihozlangan. Ikki xil ko'rinishda bo'ladi. Xohlang, mana bunaqa kalpakli bo'ladi usti, o'zi заводской chiqishi. Agar kalpakni olib tashlaydigan bo'lsangiz, ichi mana bunaqa diska bo'ladi. Seni benzin tanlamaydi hech qanaqa, yuziga 4,4 litr benzin расход qiladi. Buni qorong'i joyda tursangiz, qora ko'rinadi. Agar yorug'ligi chiqadigan bo'lsangiz, ya'ni darkman bo'lib, ko'kimtir zar bilan Mana aka, ko'rinadi. Ha. Darkman bo'lib bu chiqar Ko'rishingiz ekan, mana mumkin. Quyosh tekkan joyi. Orqa spoilerlari bilan qilingan. Bagaj ochilishi ham juda chiroyli bo'ladi. Liftback ochiladi, ya'ni to'liq лобовой bilan qo'shib ochadi. 379 900 000 so'm chiqadi. Buni ham xuddi shunday boya aytib o'tganimizdek, naqd, avtokredit hamda рассрочка ga xarid qilishingiz mumkin. Assalomu alaykum, Surxon Media obunachilari. Bugun biz Qashqadaryo viloyati Qarshi shaharidan Changan mashinalarni sizlarga обзор qilib beramiz Otabek aka bilan birgalikda. Assalomu alaykum, Otabek Assalomu aka. alaykum. Yaxshimisiz? Xush kelibsizlar, charchamayapsizlarmi? Yaxshimisiz? Yaxshi. Mana aka, Changamlarni ham ko'pchilik olib minyapti, obunachilar so'rayapti. Qarshi shahardan mana Changan mashinalarni Otabek aka bilan tanishtirib o'tamiz. Naqd pulga, рассрочка ga, muddati to'lovga olish mumkinmi, Otabek aka? Xuddi shunday. Naqd pul, рассрочка hamda muddatli to'lovga olsa bular hammasi. Mana naqd pulga, рассрочка ga, muddati Muddatli. to'lovga olishingiz mumkin. Bularni kredit foizlari ham juda arzon deyapti, aka, foizlari. Eng Endi pasti- mana tashqarida mashinalarimiz bor. Salon ichidan sizlarga video qilib tanishtirib o'tamiz. Video davomida batafsil tanishtirib o'tamiz va pastdagi raqamlarga bog'lanasizlar. Hurmatli obunachilarimiz, mana Otabek aka bilan Changamni endi salon ichidan sizlarga tanishtirib o'tamiz. Xo'p, mana salon ichiga kirdik. Xo'p, mana kirganda mashinalarimiz turibdi, qarang. Qo'p qorasidan deysizmi, серый dan deysizmi? Xo'p, Otabek aka, bu Changam qaysi modeli bu? Xo'p, aka, bu Deepal S07 215 Max modeli, gibrid hisoblanadi bular. 215 km tokda, 1000 km benzinda yuradi mashinamiz. Motori 1,5 атмосферный, benzin tanlamaydi hech qanaqa. Yuziga 4,4 litr benzin расход qiladi. Juda экономичный mashinamiz. Shaharbop ham, дальний ga ham bemalol. Buni endi Naql подробно tanishtirsak, Otabek aka bilan birgalikda xalqqa, misol uchun, dvigatelni ochib, motor qismlaridan, salon ichlaridan, ot kuchlaridan, расход larni aytdingiz. Xo'p, Otabek aka, endi salon ichlarida nima yangiliklar, nima o'zgarishlar bor? Xo'p, aka, birinchi navbatda ustiga e'tibor qaratsak, краска lari zarli, yana жемчуг li 3 слой краска bo'ladi, ham metali ham 70% нержавейка dan yasalgan. Chirish xususiyati yo'q bo'ladi. Chirimaydi, bitta 5-10 yildan keyin ham. Xo'p, oynalarimiz безрамочный oyna chiqadi, ramkasi bo'ladi oynalarimiz, ikkitalik qalin, bu ham baquvvat oyna, uncha munchaga zarar yetmaydi oynasiga ham. Salonimiz Ikki слой ekanda. Xuddi shunday. Salonimiz полный натуральный кожа bilan qoplangan. Bunaqa kir rasvo bo'lib qoladigan bo'lsa, birdan artib tashlasa, toza bo'lib Shunga ketaveradi. Qulay qilingan, ha? Xuddi shunday, ha. Rullari электрический rul bo'ladi, 360 kamera hamda 540 gradus kameralar bilan ham jihozlangan mashinamiz. Ruchkalari ham bir antiqa ekan, ha? Xuddi shunday, ruchkalari ham antiqa ishlangan, orqalari ham oilaviy mashina uchun anchagina keng. Bu salonlarni qarang. Shunday. Orqalari ham juda kengish ekan va eng qizig'i, oynalari ham orqasi ham oldingikiday ekan, ha? Signalar shunday. гардеробка ham bo'ladi. Xuddi shunday. Bemalol to'g'irlab, keng, barni xohlasa tushirib qo'yib, xohlasa uch kishi o'tiradigan qilib qo'ysa ham bo'ladi. Bemalol suv ichib Panoramami? ketishga ham ancha. Xuddi shunday, panorama oyna, газовый oyna bo'ladi. Ya'ni quyoshda o'zi 70% gacha qorayadi, 50 kilogacha вес ko'taradi oynasi ham. Uncha unchaga zarar yetmaydi oynasiga. Ham bu zo'r muhitni beradi kechqurunlar tomosha qilib ketishga. Deepal S07 ni sizlarga Shunday. tanishtiramiz. Orqa spoilerlari ham juda chiroyli chiqqan Juda ekan. chiroyli ishlangan, xuddi shunday. Bagaj hajmi ham anchagina keng. 445 litr bo'ladi hajmi. Bemalol oilaviyga yoki narsa toshishga ham narsa Bagaj anchagina juda katta keng ekan. Xuddi Yana shunday. signalar yotqiziladi. Xuddi shunday. Uchta сиденья si ham. To'liq yotadi. Yana uzunroq bagaj qilib qo'ysa bo'ladi buni. Nima? Buni taglarida nimalar bor? Xo'p, taylarda aka, o'zini заводской bunaqa suyuqligi bo'ladi. Ya'ni bu ballon teshilib qoladigan bo'lsa, shuni o'zi bilan yamasangiz bo'ladi. Ha, yo'lga qomar ekansiz. Xuddi shunday. O'zini nasosi bo'ladi. Bemalol shinalaringizni damlab, yana davom etib ketaverasiz yo'lga. Xo'p, xavfsizlik tarafdan ham yaxshi, bagajlari ham xuddi shunday безопасность lar bilan jihozlangan. Bagaj 1,5 kilogacha bo'lsa, qaytaroq qo'l qisish holatlari bo'lmaydi bagajda ham. To'rtta oynasida ham xuddi shunday. Ko'p yosh bolalarning qo'li qolib ketish holatlari bo'lsa, oynalari bitta tegizib qaytarib yuboradi. Xo'p, bu diskalarga ahamiyat bersak. Xo'p, diskalari GT balon bilan, ya'ni GT balon qo'yilgan, 235 55 R19 balonlari qo'yilgan. Xo'p, qarang, bu ikki xil ko'rinishda bo'ladi. Xohlang mana bunaqa kalpakli bo'ladi usti, o'zi заводской chiqishi. Agar kalpakni olib tashlaydigan bo'lsangiz, ichi mana bunaqa diska bo'ladi. Ha, ikki xil. Ha, ikki xil. Xohlang qanday, xohlang bunaqa yuring, xohlang bunaqa yuring. Xohlang kalpak qo'yib Xuddi qo'ysa, shunday. Xuddi mana shu shunday ko'rinishda bo'ladi yoki без kalpak bunday bo'ladi. Ha, varianti zo'r ekanda, Xuddi qulayliklari. Xo'p, bunda kamera 540 mi? Shunday 360 540 gradus, ya'ni mashinangiz tagi bilan ham ko'rsatadi. Tagi bilan Xuddi ko'rinib turadi. shunday. Otabek aka, shuni bir motor qismini ochib, oldin bir xalqqa ko'rsatsak. Ha. Manaki faralari ham juda chiroyli chiqqan ekanda oldi qismlari. Mashinani saloni ichidan polni nazorat qilib ko'rib borasizlar. Hozir manaki sizlar bilan tanishtiramiz. Voh, ustlari защита si ham bor Обычный ekan. Защита si bo'ladi. Ya'ni buni olib tashlasangiz, motor ichki qismida joylashgan. Motori boya aytib o'tganimdek, 1,5 атмосферный elektromotori ham, o'zini motori ham xuddi Motor shunda значит joylashgan. ikkita-da. Xuddi shunday. Ha. Manaki bitta, ikki, to'rt porshinli ekan. Xuddi shunday o'zimizda mashinalarga o'xshab yog'ini, suvlarni, hamma narsani almashtirib qo'ysangiz bo'ladi. Endi обычно yopiq turadi usti. Komfort moshin. Ot kuchi qancha, Otabek aka, buni? Xo'p, mashinamiz ot kuchi 230 238 ta ot kuchiga ega. Batareyka hajmi 31,7 kilovat bo'ladi, quvvati 170 kilovat bo'ladi batareykasini hajmi. 7,5 7,6 sekundda 100 gacha tezlana oladi mashinamiz bemalol. Otabek aka, hozirgi kunda buni tan narxi nechi pul? Xo'p, hozir bizlarda S17 ni 3 xil pozitsiyasi bor, ya'ni 393 million 100 ming so'mdan boshlab to 442 million 700 ming so'mgacha chiqadi mashina. Ha, uch xil pozitsiyasi bor. Xuddi shunday. Buni endi sotib olish uchun naqd pul yoki рассрочка yoki kreditlar yoki muddatli to'lovlar bormi? Qanaqadir qulaylik. Uch xil usulda, xohlang naqd usulda bo'ladi, xohlang avtokredit, ya'ni imtiyozli kredit foizlarimiz ham unaqa baland chiqmaydi. Boshlang'ich 25% bilan 1 yildan 5 yilgacha avtokredit qilib olsangiz bo'ladi. Рассрочка muddatli to'lovga boshlang'ich to'lov bilan 24 36 oygacha muddatli to'lov qilib beramiz. Misol uchun, рассрочка ga boshida bir 50-60% to'lov qilsa ham, рассрочка ga olsa bo'ladi. Shunday, xuddi shunday. Keyin hozir men so'rab ko'rdim, muddatli to'lovga yoki anaqa avtokredit qilib olsa ham foizlari juda arzon ekan, a? Xuddi shunday, ha. Eng baland foizimiz 16-17 foizdan boshlab chiqadi. Ha. Mana azizlarimiz, xo'p, moshinani Otabek aka bilan tanishtiramiz. Deepal S07 ni tanishtirdik, a? Xuddi shunday. Xohlovchilarga ana qora rangi ham bor, a? Xuddi Kimdir shunday. yo qorasidan yoki серый sidan olishi mumkin. Xuddi shunday. Bu ham funksiyasi shunday. Shunday, rangi необычный, buni qorong'i joyda tursangiz qora ko'rinadi. Agar yorug'ligi chiqadigan bo'lsangiz, ya'ni darkman blue, ko'kimtir zar bilan Manaki ko'rinadi. Ha. Darkman bo'lib chiqar ekan, Ko'rsangiz mana mumkin. Quyosh tekkan joyi, mana ko'ryapsizlarmi? Bu tarafi qora bo'lib turibdi, bu tarafga quyosh tekkan joyi darkman blue, необычный rang. Bu rang o'zgarib turar ekan, a? Xuddi shunday, ha. Buni ham narxi o'sha bilan bir xilmi, bu boshqa shu bilan bir pozitsiya? xil, bundan bitta oldingi pozitsiyasi bu 420 million so'm chiqadi. Bu 420 million so'm chiqadi. Bemalol ekranda raqamlarga bog'lanib, kelib ko'rib, xarid qilishingiz mumkin. Azizlarimiz, manaki sizlarga Qashqadaryo avtosalonidan tanishtiryapmiz. Otabek aka, endi qaysi model tanishtiramiz? Xo'p, yana bizadan S05 modeli ham mavjud. Bu yangi, endi hozirgi ishlab chiqarilayotgan yangi modellardan bittasi. Bu ham xuddi shunaqa gibrid, motorlari ham 1,5 атмосферный bo'ladi. Расход i 435 litr. Bunda faqat asosiy katta o'zgarish dizayn o'zgargan, tashqi dizayni. Xuddi shunday Deepal S05. Xuddi shunday. Salon dizayni ham ancha chiroyliroq, необычный roq chiqqan saloni ham. Mana salonchilari. Bu monitorlar juda katta ekan, a? Ha, monitori ham 15,4 dyumli bo'ladi. Bemalol xohlaganda foydalansa bo'ladi monitorlardan. Кожа va Bu ham xuddi signal shunday регулировка lari кожа bilan- bor ekan. Xuddi shunday. Orqalari ham juda keng. Mana orqalari, tepasi ham panoramasi Panorama o'zi oyna. qoraytirilgan, a, заводской. Xuddi shunday. Ichlari. Bu 70% gacha o'tkazmaslik bo'ladi o'zini panoramasini. Orqalari juda chiroyli ekan, a? Ha, dizayn juda chiroyli ishlangan orqasi ham. Deepak Bagaji ham anchagina katta. S05 ni tanishtiryapmiz. Bagaj. Sig'imi ham juda katta ekan. Taglarida har doimgidek Boya o'zini aytib o'tgan boy narsalarim bunday, xuddi shunday mavjud. O'zini domkrati va ballonlari biron joyda qolib ketsa, suyuqligi bor ekan, bemalol manzilgacha yetib olar ekansiz. Xo'p, Otabek aka, bu endi Deepal S05 ni hozirgi kundagi narxi nechi pul? Xo'p, hozirgi kundagi narxi 379 million 900 ming so'm chiqadi. Buni ham xuddi shunday, boya aytib o'tganimizdek, naqd, avtokredit hamda рассрочка ga xarid qilishingiz mumkin. Har tomonlama yangi model, yangicha ko'rinish bilan chiqqan. 379 million dedingiz, Xuddi shunday. 379 million so'm bu hozirgi aksiya narxida. Xuddi shunday, скидка narxda turibdi. Xo'p, naqd pulga, рассрочка ga, kredit asosida ham xarid qilishingiz mumkin. Kredit muddatlari ham, foizlari ham juda kam ekan. Buni 1 yildan 5 yilgacha olish imkoniyatiga ega. Shunday. Kimdir 1 yilga yoki kimdir 3 yilga, kimdir 5 yilga. Mijozlarni xohishiga qarab Xohishiga bo'ladi uni qarab. xohlab. Xo'p, 1 yil, рассрочка ga xohlab 5 endi yil. Minimalniy kredit, misol uchun, boshlang'ich to'lov 25% Eng to'lasa, kami 25% boshlang'ich to'lov bilan va aytib o'tganimdek, 1 yildan 5 yilgacha chiqadi. Ha, keyingi mashinamiz Deepaldan S03 so'ragan obunachilarimiz uchun albatta. Bu Deepal SL03 220 Max Sport'i eng full pozitsiyasi. Bu ham gibrid, 1,5 атмосферный, xuddi shunaqa motorlari, расход lari ham 4,5 litr benzin расход qiladi yuziga. Bu sedani. Bu спортивный variant chiqqan, o'z ko'rishingiz mumkin. Oldi ko'rinishlari ham juda chiroyli ishlangan. Спортивный Спортивный ekan, ha. Variant, ha, xuddi shunday. Xo'p, buni oynalari ham безрамочный, bittalik qalin oyna bo'ladi. Ichi saloni полный итальянский алькантара и натуральный кожа bilan qoplangan. Bu barlari juda zo'r ekan, ha? Ha, juda Lekin- chiroyli ishlangan, спортивный qilib, сиденья lari ham Ichlarini yoqib ko'rsa, Hop, panorama oynasi panorama ham до конца ekan, ha? Shunday, до конца ishlangan Panorama mana shu oxirigacha. yerdan oxirigacha bemalol osmonni kunni kechiga bulutlarni ko'rib ketishingiz ham mumkin ekan. Ayniqsa yotgan paytlar ham juda zo'r kechaga. Mana orqalarini qarang, ko'ryapsizlarmi? Salon ichlari ham qarang, mana o'rtasi tekis ekan ham, Xuddi shunday, o'tirgan xalaqit odam baxat bermaydi. o'tirar ekanda. Ha, bemalol qisilmasdan, Bemalol qisilmasdan o'tirar ekan. Undan sifatli materiallardan ishlangan. Deepal S03 orqasi o'zi qarang, bir спортивный Mitsubishilarga ham o'xshab ketar ekan, ha? Xuddi shunday, ha, спортивный orqa spoilerlari bilan qilingan. Bagaj ochilishi ham juda chiroyli bo'ladi. Liftback ochiladi, ya'ni to'liq лобовой bilan qo'shib ochadi Ha, bagajini. До конца лобовой bilan Xuddi ko'tarib shunday, ochilar ha. ekan. Bagaj ham Hajmi gektar ekanda. Ha, 470 litr hajm bo'ladi bunda. Xohlasangiz, yana 3 ta сиденье o'tkazib, yana o'zaro bagaj qilsa bo'ladi. Bundan xuddi aytib o'tganimdek, boyagi narsalari bor o'zini. Domkrat, Hammasi ключ, hamma narsasi jihozlangan bor o'zi. ekan. Deepal S03 sizlarga tanishtiryapmiz, azizlarimiz. Otabek aka bilan. SL03. Manaka SL03 ekan, ha? Deepal SL03 modeli. Bu Xitoyning mashinalari hammasi. Shunday, Xitoy. Xo'p. Orqa spoilerlar ham juda chiroyli ekan, ha? Spoiler Mana ham. Stoplar сплошной yonadi. Shunday, monofara, ya'ni to'liq yonadi, juda chiroyli ko'rinadi. Bu sifatiga keladigan bo'lsa, Changan zavodi 1867-yildan beri faoliyat yuritadi. Ya'ni dunyo bo'yicha уже 2 asrga yaqinlashish bilan ishlayotgan ekan. Xo'p, 57-yildan boshlab yengil avtomobil ishlab chiqarish boshlagan. Oldin katta mashina ishlab chiqargan. Xuddi shunday, har xil turdagi avtomobillari mavjud. Уже sifat bular darajadan o'tib, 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 уже pishib kelgan hamma mashinalari. Ha. Otabek aka, buni endi hozirgi kundagi narxi qanday bo'lyapti? Xo'p, Qancha? Bu tan narxi chiqadigan 380 million so'm chiqadi. Deepal SL03 modelimiz. Buni ham xuddi aytib o'tganimdek, boya 25% boshlang'ich to'lov bilan 1 yildan 5 yilgacha yoki muddatli bo'lib to'lovga ham xarid qilsa bo'ladi. Xarid qilishi mumkin. Xuddi shunday. Buni расход qanday endi buni S03 ni? Расход i 4,5 litr yuziga, aytib o'tganimdek, motori ham 1,5 атмосферный bo'ladi. Benzin tanlamaydi. Hech qaysi hamma modelimiz bular benzin tanlamaydi. Ha, xohlagan benzin 90 Xuddi shunday. 85 92, 92 95, 95 xohlagan solaverasizlar. solsa bo'ladi. Xo'p. Benzin tanlamas mashinlar bular. Bemalol pastdagi raqamlarga bog'lanasizlar. Adres Qashqadaryo viloyati, Qarshi shaharmi, Otabek aka, qayerda Xuddi shunday. endi? Xo'p, qarang, Qashqadaryo viloyati, Qarshi shahar. Endi to'liqroq tushuntirib o'tadigan bo'lsam, bu tarafimizda podstansiya, endi hamma biladi. Ha, podstansiya. Osiyo bozor, moshina bozor ketish yo'li, 45-maktab ro'paramiz joylashgan. Yonimizda shohona to'yxona ham bor. Mana, azizlarimiz, mana shu yerdan kelib bemalol mashinalarni xarid qilishingiz mumkin. Bu yerda ham съёмка jarayonlari ketyapti. Ko'rishingiz mumkin. Mana, azizlarimiz. Video yoqqan bo'lsa, albatta laykchani bosib, kommentariyada fikrlaringizni yozib qoldiring. Deepal S07 ni hamda Deepal S05 ni, Deepal SL03 ni tanishtirib o'tdik. Qo'ldan kelgancha sizlar bilan Sirxon Media kanali. Biz Qashqadaryodan avtosalonlarni reklama qilib, obunachilar uchun bir chekkadan video qilib. boramiz.